Yaxshi niyatlar bilan mana aqiqa to'yiga mana qurbon beryapti. Shu aqiqa bo'layotgan bola ham sportchi bo'lsin. Ahli qobil bo'lsin, ota-onasiga mehribon bo'lsin. Mana izzatlab kelganlarni ham Xudo mana shunday kunlarga yetkazsin, nasib qilsa Xudo o'g'il bersin, o'g'liga aqiqa qilsin, mana futbol bersin. Futbol o'ynayotganlarning hammasini oyog'iga Xudo quvvat bersin, g'alaba yor bo'lsin. Yana yil Tog'a bir qisib ko'ring-da, bu nas-ku yo'q. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, bugun Qoraqirda ajoyib bir atalgan bir to'y desak ham bo'ladi. Shu haq, shu o'yin bo'ladi bugun. Do'stlar, barchaga omad, ikki komandaga ham omad tilaymiz. Xudo xolasa. Sizga o'q.